Hop, demek. O'sha teylikni isbotlashga ketib qolgandik. Isbot. Hop, qaranglar. Endi bunda Menelay va Cheva teoremalarini foydalanib isbotlaymiz. Ya'ni qanday qo'llaymiz? Hop, AP taqsim PD'n topishim uchun qaysi uch burchakka qaysini kesib uch qilishim kerak? Ya'ni BE'ni o'z ko'rib turibdi. Qaysi uch burchakka bo'ladi? Uch burchak A, D, C'ga. Kesib uch qilamiz. Ya'ni bizda B, P, Y nuqtalar bitta nuqta bitta ortida yotadi-yu. B, P, Y nuqtalar bitta ortida yotadi. Bunda menalar teoremasini qo'llay olamiz. Keyin sizlarga boya qulay usulni aytmay ketibman. O'sha menalar teoremasini tengli holini mana qilib qo'llaysizlar-da. BX birinchi sinovni olasizlar, BX ni. Keyin unga mos bo'lgan ikkinchi uchta olasizlar. B ga B dan tashqari C ni oldik, to'g'rimi? Mana C ni oldik. Keyin tepaga xuddi shu C ni yozasizlar. Keyin C tomon C3 yotgan boshqa tomonda yotgan nuqta bilan qaraysiz, mana CZ qaraymiz. Keyin xuddi shunday pastga A ni qo'yamiz. Bir xil nuqtalar. Keyin A ni bu yoqqa qo'yamiz. Xuddi masalan X taqsim Y, Y taqsim Z. Z taqsim x qilganda olsak bo'ladi-da. Masalan, fikrlashyapmiz, shunchaki formulada qo'yib ketaveramiz. Ana tushunarlimi qulay usuli? Xo'p, endi qanaqa qo'llaymiz buni? DSN davomida B nuqta yotibdi. Demak, B D taqsim B C ko'paytiramiz. C Y taqsim A Y ko'paytiramiz. A, P taqsim, P, D. Hop, bundan. Teng bir tenglik bor bizda. A, P taqsim, P, D ni bu tarafga o'tkazamiz. Ya'ni B, D taqsim BS teng AP taqsim PD. Uzr. PD taqsim AD bo'ladi. Xo'p. PD taqsim AP, keyin ikkinchi ko'paytmani ham o'tsak. Xo'p, nima edi? CY taqsim AY, ya'ni AY taqsim CY. Endi xuddi menalay teoremasi xuddi shunday A, B, D uch burchakka nisbatan CP ni kesib chiqib qo'llaymiz. Ya'ni CP uch burchak A, B, D ga. A, B, D ga. Xo'p, aytinglarchi, qanaqa nisbat bo'ladi shunda? Kimdir tushungan bo'lsa. CD'ni BC'ga. Alo. Aha, CD'ni BC'ga. Ko'paytiraman. Keyinchi. BF'ni AP'ga. BF'ni AP'ga. Keyingisi. AP'ni CD'ga, to'g'rimi? Mana bu tenglik ham bor. Xo'p. Endi xuddi shunday mana bu qismini bu tarafga o'tkazamiz. Nimaga o'tkazishimizni hozir tushunib olasizlar. Teng. Xo'p. PD taqsim AP ko'paytiraman. AP taqsim BF. Xo'p, endi bu ikkinchi tenglik, bu birinchi tenglik. Ikkalasini qo'ysam qanaqa natija hosil bo'ladi? AP taqsim PD nimaga teng bo'ladi? BF taqsim AP plus
Nima bo'ladi plus? AY taqsim CY. Ya'ni bu ikkalasini qo'shgan vaqtim CD bilan BDning yig'indisi BCni beradi-ku. Shuning hisobiga bu taraf 1 bo'ladi. Keyin PD taqsim AP ikkovini ham umumiy qalqon tashqari chiqarib, chap tarafga bo'lishib o'tkazaman. Ama tushunarli bu texnika. Xo'p, bizga nima kerak edi? PD taqsim AD kerak edi. PD taqsim AD kerak bo'lgani uchun mana bu narsani bitta o'g'iramiz, keyin birga qo'shishimiz kerak, to'g'rimi? Birni qo'ysak, AP ga PD ni qo'ysam, AD taqsim PD bo'ladi. Bu tarafda BF taqsim AP plus AY taqsim CY plus B. Xo'p, endi qaranglar. Bizda belgilab olaman. Mana buni X deyman, Y. Qanday bo'lishi mumkin? Yo, bunaqa qilinadi. A B C D E F desam belgilab olyapman. Nima dedingiz? Kimda savol bor edi? Tarafda nisbat teskari olgan paytimiz boshqacha o'zgarmaydimi? Qaysi o'zgarmaydimi? Hoz to'g'ri. Aynan qayerda? Tushundingizmi? Ha, bo'ldi. Xo'p. Belgilash oldim. Demak, qaranglar. Bizda CF, BY, ADlar bitta nuqtada kesishadi, to'g'rimi? Shartga ko'ra. Demak, bizda cheva bor, ya'ni yuqoridagi nisbat bor. Ya'ni nima bor, aytinglar-chi? A taqsim B ko'paygan C taqsim D, xuddi shuna bu ham. Ketma-ket nisbatlar olamizda, C taqsim D teng E ko'paytirilgan Y taqsim F teng birligi bor. Belgilab qo'ydik. Endi foydalanamiz. Xo'p, bizda nima kerak edi? Demak, PD taqsim AD, nimaga teng? Bir taqsim. Xo'p, BF AF, BF taqsim AF nima edi? F taqsim Y. BF taqsim AF. To'g'rimi? F taqsim Y. Keyin CY taqsim AY, C taqsim D. Ya uzr, AY taqsim CY mi yoki? Ha, mana bu yerda xato qilgan ekan. AF taqsim BF bo'lar ekan. Mana bu-ku. AF taqsim BF. Şimdi AF taqsim BF bizde Y taqsim F plus C taqsim D plus 1. Hop, C taqsim D plus 1. Hop, endi tenglarini topamiz. PY taqsim BY. Yuqoridagidan xulosa qilib aytinglar-chi, nima bo'lar ekan? Prosta xuddi bu ishda endi BY kesuvchiga nisbatan qilamizda, boyagi tepada qilgan ishimizda. Nima bo'lar, aytinglar-chi? 1 taqsim A'ni B'ye nisbatda olmaydim. A'ni B'ye, aha, keyinchi? Ko'paytiramiz C'ni D'ye. Ko'paytirmaymiz, qo'shamiz. Ha, qo'shamiz. Plus C'ni deganmi yo F'ni Y'ga ekan? Ha, F'ni Y'ga. F'ni Y'ga plus bor. Xuddi shunday PF taqsim CF ni aytinglar. O
PF taksim SF. Şimdi A taksim B plus yok. B taksim A plus C taksim D. Plus 1. Şu joyu geçe hemen çündü mü? Ha. Hop, endi qayda? X, mana buni X deb belgilab olaman. Ko'p qilmaylik. Buni X deyman, buni Y deyman, buni Z deyman. Shunda PD taqsim AD plus PY taqsim BY plus PF taqsim CF teng 1 taqsim hop Y taqsim F Z deganman buni Y deganman plus 1 plus hop 1 taqsim B taqsim A 1 taqsim X C taqsim D Y hop plus 1 plus 1 taqsim hop keyingisi X plus F taksim Y 1 taksim Z plus 1. Hop Z örneğe 1 taksim X Y'ye koyup git olamam mı? Şimdi ya. Neyse hop. Nispetler doğru yazdık mı? Bu X P taksım X plus 1 taksım Z Z plus hop bu S taksım bana bu D taksım sebebi değil mi? Hop Demek Z o'rniga 1 taqsim x y qo'ysam agar hop tepaga x y chiqib ketadi birinchisida x plus y plus x y bo'ladi. Bunisi qo'shaman. Plus hop bunisida ya mana bu x y bu 1 1 oldu taqsim x y qo'ysam bunda x x y plus 1 ekan x plus x y plus 1 ekan bu hop bu nisbati x taqsim x plus x y plus 1 plus bu o'zi 1 taqsim x plus x y plus 1 buna tam koysam birga tengmi? Shunday. Ama shunday sifatiga. Sifatlandi. Hop. Endi Menelay va Chevadan birgalikda foydalandik, ko'rdinglar-a? Ha. Hop, endi uchburchakni asosiy masalan medianlar kesishgan nuqta, bisektrisalar kesishgan nuqta, baralliklar kesishgan nuqtalarga oid ayrim lemmalar bor. O'sha lemmalarni hozir tushuntirib o'taman, keyin o'sha orqali masala yechishni ham o'rganamiz. Xo'p. Birinchi kelishib olaylik. Endi men faqat shunaqa deganim uchun ko'p aytaman. Baralliklar kesishgan nuqtasini hash qilib belgilaymiz. Qayerda hash ishlatsam orta center ya'ni baralliklar kesishgan nuqtada tushunasizlar, xo'pmi? Xo'p. I in center. Ya'ni o'sha uchburchakka ichki chizilgan aylana markazi. Mana yozaylik.
kesişiş noktası. Bu üçgenle merkezi değil. Merkez J sentroid, yani median ve keskin nokta. Noktası. O virgül center. Taş haline merkez. Hop, endi lemalarga o'tamiz. Hop, birinchilar bilan o'sha banalik kesishgan nuqta haqida gaplashaylik. Hash. Hop, bizda birinchi savol bo'lishi kerak. Banalliklar bitta nuqtada kesishadimi? Ha, bitta nuqtada kesishadimi? Teva teoremasi qo'llanamiz, to'g'rimi? Chevadan. Birinchi shundan boshlaylik. Chunki bitta nuqtada kesishni bilmasdan turib, qosinlarga o'tib ketganda xato bo'ladi. A B C. Demak, sizlarga agar 3 ta to'g'ri chiziqni 3 burchakka aloqasi bo'lgan holda bitta nuqtada kesishni isbotlasa, birinchi xayollaringizga cheva teoremasi kelishi kerak. Keyin undan foydalanishni bilish kerak. Foydalanishni sekin-sekin masala orqali, masala yechish orqali o'rganamiz. Ayrimlar ko'p masala yechmagan uchun, masalan, masalani yechayotgan vaqtda, so'rayotgan vaqtda isbotlanishi kerak bo'lgan narsadan foydalanib isbotlab qo'yadi. Bu xato bo'ladi. Chunki bilmasdan turib uni foydalanish mumkin emas. Shuning uchun ham birinchi kesishi haqida gaplashyapmiz. Bitta nuqtada kesish haqida. Xo'p, bu D, bu Y, bu F. Xo'p, birinchi nimani topishim kerak? BY taqsim CN, to'g'rimi? O'sha nisbatni topa olishim kerak. Qanday topa olaman? Qarib ketadigan qilib topishim kerak, chunki nisbatni birligini isbotlashim kerak. O'xshashlikdan topsa bo'lmaydi. Oldin proyeksiyadan topsa bo'lmaydimi? Burchaklarni belgilab olsak bo'ladimi? Mana bu A burchak, B burchak, bitta deyman o'sha burchak. Bu alfa bo'lsin, bu gamma bo'lsin. Xo'p, qaranglar. Buni C desam, bu A, bu B, bu A bo'lsin. Xo'p, sizlarga savol, B nimaga teng? C kerak bo'lsa nisbatda. C yechi? B kerak kosinus alfada. Gamma, gamma. Demak, B taqsim C. Xo'p, C kosinus. Birinchi shu tomonlarni o'zini topib olaylik, keyin nisbatlar topamiz. Hop, teparoqqa chiqaraylik buni. Hop, CD-chi. CD nima kerak? A kerak kosinus gamma. A kerak kosinus gamma. Hop, AD C kare kosinus alfa. A F'm çi? A kare B kare kosinus alfa. Alfa mas. Kosinus
BFM. Back kere cosinus alfa. Hop. Bo'ldi, mana shu nisbat endi biz mana bu 3ta to'g'ri chizilgan bitta nuqtada kesish uchun nima shartni bajarish kerak edi? BE taqsim CE ko'payman. CD taqsim AD ko'paytiraman. AF taqsim BF. Shu nisbatim 1 bo'lishi kerakmi-di? Ha. Olib qo'yma ko'rding, ya'ni o'sha topgan kesmalarimni. Şimdi C kosinüs beta taksim B kosinüs gamma köpeytirilgan A kosinüs gamma taksim C kosinüs alfa köpeytiraman. Hop. B kosinüs alfa taksim A kosinüs beta mı? Hammasi qisqarib bilan bu bilan bu bilan bu. Demak, evaziga teoremasiga ko'ra BD CF AY bitta nuqtada kesishar ekan, to'g'rimi? Ya'ni hashda. Demak, baralliklar bitta nuqtada kesishi bor bizda o'zi. Endi unga doir hodisalarni o'rganamiz. Xo'p. Bilan qilaylik. Hop, lemma 1. A, B, C. Xo'p, ya'ni o'sha hash nuqta uchun gaplashyapmiz biz hozir. O'sha hash nuqtaning nima sirlari bor? Ya'ni o'sha hash nuqtaga oid nima xosliklar bor? Xo'p, birinchisi A hashim 2R cosinus alfa, to'g'rimi? Cosinus A deng. Buni biladimanmi? Ha, cosinus ko'tiram. Ya bu cosinus ko'tiram emas, olamiz buni. Xo'p, AH teng 2 R cosinus A. Xo'p, kim biladi bu nisbatini? Aytsingiz-chi, yozib ko'ramiz. Qarasam to'g'ri aytasiz. G'oya bormisizlarda? Markazim belgilab radius tortibdi. Belgilagan shartlardan maksimal foydalanish kerak. Xo'p, demak, yana belgilab olsam C B A qilib burchaklar joyida. Xo'p. Mana buni D Y deyman, buni F deyman, buni D deyman. Xo'p, B ga nimaga teng? Uzr, B ga debman. A ga. C cosinus alfa. C cosinus alfa. C kare cosinus alfa. Xo'p, endi A hashim nimaga teng shunda? A hash ye uch burchakka nisbatan qarasa, mana bu burchagim nima bo'ladi? -90 minus gamma mi? Ha. Xo'p, demak, A ye teng boshqa tomondan A hash ko'paygan kosinus ya'ni sinus gamma mı? Çünkü cosinus 90 minus gamma sinus gamma'ni beradi. Xo'p, demak A hashim
Keyin C kosinus alfa taqsim sinus gamma mı? Bizda bunaqa narsa bor edi, agar bilsangizlar. Tomonni o'rt tomonlar anaqa r va o'sha burchak orqali bo'lar. 2r nima bo'ladi? Cosinus alfa. Uzr, sinus alfa. To'g'rimi? Biladimi hamma buni? Yozib o'ta bering buni ham. Bilamiz. Biladimi? Demak shart emas. Xuddi shunday bu yerda c teng 2r sinus sin qo'yib ketsam sinus C emas bu yerda gamma bo'ladi. Shunda A qarshi nima bo'ladi? 2R cosinus alfaga kelib chiqadi. Tushunarlimi? Ha. Bu yerda yana bitta xosa aytib ketay. Bu yerda O nuqta o'sha tashqi markazi bo'lsa, O'dan perpendikulyar tushirsam, M bo'lsa, OM ham R cosinus alfa bo'ladi. Bu ham isbot qilmas. Mana B bilan O tutashtirsak, hop, mana bu jam burchagim nimaga teng? Bettaga. 2 alfa. 2 alfa, to'g'rimi? 2 alfa. 2 alfa. Biladimi hamma? Alfa. 2 alfa. Boshqa tomondan u teng yonuvchi burchak mana bu alfa lik keladi. Alfa ga teng bo'lib qoladi shunda. Bundan OF teng R cos alfa lik keladi. Mana bu R ga teng-ku. Tushundimi hamma? Tushundik. Tushundik. Demak, bu yoqdagi chizma kerak bo'ladi menimcha. Chizma o'zini olib ko'raylik. Hop, endi. A, B, C. Xo'sh, mana bu xash nuqta bo'lsin. Demak, mana bu agar D bo'lsa, bu qanaqadir o'sha xash A xashni davom ettirib, o'sha tashqi aylana bilan kesishtirdim. Tushunarlimi? O'shani kesish nuqtasi xash tirik. Bizda lemma shunaqaki, xash D teng xash tirik D. Tushunarlimi? Ha. Bu qaranglar, hozir biz ko'rayotgan lemmalar, teoremalar har qanday uchburchak uchun o'rinli. Chunki biz qaysir burchakni belgilab olayotganimiz yo'q, yoki qaysir kesmani tekshirib olmayapmiz, to'g'rimi? Ixtiyoriy chizayapmiz, ixtiyoriyda isbotlayapmiz. Shuning ixtiyoriy burchakda foydalanib ketishlaringiz mumkin. Hop, endi buni isbotlaymiz. Hop, nima qilamiz? Aytinglar-chi, g'oya bormi? Bu ikkalasini tengligini qanday ko'rsatamiz? Bitta burchagini tengligini. Qaysi ikkita burchak? B qaysi D bilan B qaysi birdan. Shunga ko'rsatdi. To'g'ri. Chunki teng yonli uch burchak hosil bo'lib qoladi, to'g'rimi? Boshqa narsani qilaylik. Tutashtiraman bu ikkalasini.
Şimdi bana bu B, H, H tırıhtı. Teng yonlikligini ko'rishimiz kerak, doğru mu? Hop. Burçak B, H, H, H'm. Nima keting? Kim aytadi? Burçak'ı. Burçak'ı, doğru. Çünkü bitti batarga tıralgan burçaklar teng. Hop, burçak'ı yazayım mı? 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 Bu seyken. Hop, bana bu burçak'ı nima keting? Burçak. Yine nasıl sattı? Ne yaptın mı? 10 minüsü doğru mu? Hop. Burçak A, B, H, C. Çünkü bana bunu devam ettirsem ya da 90 bölerdi. 90 minüsü A bölerdi. Demek o'sha tashqi burchak tuzilmasiga ko'ra B H H tarixi nima bo'ladi? 180 minus A plus B. Bu nimaga teng? Gammaga. C burchakka. Demak, nima bo'lar ekan? Bu uch burchakni teng yonligini isbotladik, to'g'rimi? Boshqa tomonda mana bu bizda perpendikularligi bor. İyi bizde ne miydi? Balanlık ne mi bölüş gerek? Ne yolluş bölüşecek? Medyana mı? Hı hı. Demek HD teng H'd. Ama şunda şimdi bu hostaga ait kareler. Lemma juda oddiy. Peki oz natijasini ko'rasiz misollar. Oz nechinchi masala bo'ladi shunda? 3 mi? Hop, bizda ABCD siklik to'rtburchak. Hop, qaranglar, esdan chiqarmanglar, ko'pchilik bilmasligi mumkin. Siklik degani diktalniyada yotadigan nuqtalar tushuniladi. Tushunarlimi? Yo, boyagi ikkita lemmani resmga tushirib olsam bo'ladimi? Yo, mayli, baribir videosi YouTube'ga qo'yiladi. Bu zaps ketyapti hozir. Ha, rahmat. Oldim. Demak. Hop, A, B, C, D siklik to'rtburchak berilgan, ya'ni bitta aylanada yotadigan. Iloji boricha, agar sizlarga qanaqadir shartli masala bermasa, turli qilib chizinglar, shunda nimadir ko'zga ko'rinib qolib, aldanib qolishlaringiz mumkin masalaga nisbatan. Hop. Aytayotgan shartida H burchak ABC da orta center. Orta center nima edi? Balandlik. Balandlik. J esa burchak BDC da deyapti, orta center deyapti. Hop, isbotlang deyilgan. O'sha A, H, J, D paralelogram. Ram. Tushunarli mi hamma shartiga? Ha. Hop, endi tushamiz. Hop, tashqarida bo'lib qoldi. Tashqarida bo'lsa ham o'rinli, prosta ichkarida qilsak qulayroqdi. Yechimimizga nisbatan. Tashqarida qilsa ham xuddi shunday bo'ladi yechimi. Xo'p. Tushuntirsak, buni
Kim bunu? Hop, yine ki. O bunu bana ne keskin okuyasın? Bana bu J ile bizde. O kingisini ki. Naksik. En sal okşama diyor. Bana bir yer bulsun. Bu H. Bu H. Bu J. Doğru mu? O buna perpendiküler. Devam ettirsem. Endi demak qaranglar, boyagi lemadan foydalanishim kerak. Qanday foydalanaman? Aytinglar-chi. Bir 2 daqiqa o'ylanglar. Kimdan chiqarkan? Aslan bir kişiye iki bulan thank you. Öskelen radyusu kim bir ötten getirilgen bir şekilde faydalanıp haş ve jıdılar ting bulan. Okey, ne gibi olaydı? Bunu emsem, bunu emsem. Hop. H n bilan x n teng, to'g'rimi? J n bilan m y teng. Xo'p, bundan nima natija bor? Boshqa o'tyapti. M bilan m y. Zoom'u açıp koydun mu? Boyagi birinchi lemma